Pullar ichi to'la yuk, g'ildiraklari bilan san atrofida yuribsan. Qanaydir forma kiygansan-da, alachib bor. Военный mi, nimadir forma kiyganing. Серьезно? Ebe, man allamayman-ku, Akshay Kumarda yuribsan-da конкретно. Manda lekin qiziqish bor biznesga. Bu qancha bo'ldi pul? Asakaningni beraver, bacham. 5000 kerak. Kam-ku. Nima, boyib ketaman-ku, beraman yana. Allamaysanmi? Yo'q, aldamayman. Tamom, man ana shu yerga beraman. Lekin siz ham chiroyli. Bilaman. Qanday emas lekin. Man bitta-ku. Rostdan biznesmen bo'lib ketib, o'zimni eplolmay qolsam, qanday bo'larkan a? O'layli mayli. Yaxshi. San menga nima deganding? Qanaqa pul ochding? Ha, nima degandim? San menga biznesmen bo'lib ketasan. Qo'sha vagonlaringda yuk bo'ladi, ballonlari bo'ladi, военный formada bo'lasan deganding. Qani u? Ebe, manga qara, ana bu vagonmi? Vagon. Ana bu g'ildirakmi? Ana buni ichida yukmi? Yuk. Ana sani военный formang. Buni nimasi yo'q, musulku? Manga qara, 5000 so'm bergansan o'zi. Past, shunga sanga fantastik fol ochib beraymi? 5000 kammi? Ha? 10 000 bersam nima bo'lardi? Direktor bo'layding ana shu yerga. Серьезно? Yex, 5000 qizg'andim-a. Bekibga ochmaysanmi fon?